Poytaxtimizda tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining 8-chi siyezdi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga partiyadan ko'rsatilgan nomzod tasdiqlandi. Tafsilotlar bilan hamkasbim Sevara O'rinboyeva tanishtiradi. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining 8-chi siyezdida Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridan saylangan 300 ga yaqin delegat qatnashdi. So'zga chiquvchilar partiyadan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod sifatida ko'rsatiladigan shaxs yurtimizda amalga oshirilgan rivojlanish yo'lini yangi, yuksak bosqichga ko'tarishga qodir, o'z taqdirini xalq taqdiri bilan chambarchas bog'lab, doimo el-yurt tashvishi bilan yashaydigan tashabbuskor va tashkilotchi bo'lishi zarurligini ta'kidlashdi. Hamda tadbirda siyosiy delegatlari ko'p sonli partiya elektorati vakillarining fikrlari inobatga olingan holda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Partiya siyosiy kengashining a'zosi Shavkat Miromonovich Mirziyoyev nomzodini ko'rsatish to'g'risida qaror qabul qilishdi. Partiyamizdan nomzodimiz ko'rsatilayotgan hurmatli Shavkat Miromonovichning umuman O'zbekistonda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishda, yoshlarni mukammal zamonaviy bilim olishga, sport bilan shug'ullanishga, ish bilan ta'minlashga va tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilishga bevosita rahbarlik qilib bosh ijrochisi bo'ldilar. Siyezda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Mirziyoyev o'z saylovoldi dasturidan o'rin olgan asosiy yo'nalishlar bilan ishtirokchilarni tanishtirib o'tdi. Buni amalga oshirishimiz vaqt soati keldi, shuning uchun buni hech balasi bu balonparvoz gaplar uchun yozilgan yo'q, bu hammasi yurakdan chiqib aytilyapti. Dasturda iqtisodiy va xo'jalik munosabatlar tizimiga aralashuvini yanada cheklashga qaratilgan va iqtisodiyotni yanada liberallashtirishga qaratilgan tadbirkorlikni jadal rivojlantirish, xususiy mulkni himoya qilish va ishbilarmonlik muhitini sifat jihatdan yanada yaxshilashga qaratilgan amaliy choralar va amaliy takliflar bildirilgan. Siyosiy qaroriga ko'ra O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan belgilangan tartibda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga partiya nomzodini ro'yxatga olishni so'rab Markaziy saylov komissiyasiga murojaat etadi. Sevara O'rinboyeva, Jahongir Rusanov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.